Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli gruppadoshlar. Jizzakский partiya 25 долларский S 244 HA, Jizzax viloyati Paxtakor tumani Akmal Ikrom 26 sovxozdan Moskva, Sankt Peterburg, Rossiyani jamiki viloyatlariga yurishga, Xudo xohlasa, mana shu moshinni liniyaga qo'yib xizmatda sizlarni. Endi begonasan, jonim, tasadduq. Mana. Xalaqit bermayman, xavotir olma. Sen tushgan joylarga kelamanmi, yo'q? Tomda bagajlarimiz ham bor, zaryad pochtalar ham olamiz. O'zbekiston, Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva, O'zbekiston xizmatlaringizda. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, личка ga aloqaga chiqaverasizlar. Kamina kamtarni xizmatlaringizda. Lekin birov ko'rsa.